Dünyada sodir bo'layotgan eng so'nggi xabarlar bilan e'tiboringiz markazida RTV UZ kanali. Eronning hech qanday dalili yo'q. AQSh Markaziy razvedka boshqarmasi direktori William Burnsning aytishicha, Eron yadroviy qurol yaratishga qaror qilgani haqida hech qanday dalil yo'q. Agar shunday harakat Tehron tomonidan amalga oshirilgan bo'lsa, Qo'shma Shtatlar va uning ittifoqchilari buni tez orada aniqlab olishlari mumkin edi. Dedi u Georgia shtatida bo'lib o'tgan konferensiyada. Rossiya, Britaniya va Yevropa ko'chalarida tartibsizliklar yuzaga keltirishni rejalashtirmoqda. Bu haqda MI5 rahbari Ken McCallum ma'lum qildi. Buyuk Britaniya kontrrazvedkasi boshlig'ining so'zlariga ko'ra, mamlakat hozir o'z tarixidagi eng murakkab tahdidga duch kelmoqda. Rossiya razvedka xizmatlari o't qo'yish, qo'paruvchilik va boshqa turdagi harakatlar orqali Yevropa va Britaniyada tartibsizliklar yaratish bo'yicha doimiy harakatlarni amalga oshirmoqda. Xavf Erondan ham kelmoqda. MI5 2022 yildan buyon Eron ko'magida tashkil etilgan 20 ta fitna fosh qildi. Eron va Rossiya turli usullardan, jumladan uyushgan jinoyatchilikdan o'z iflos ishlarini amalga oshirish uchun foydalanadi, deya aniqlik kiritdi McCallum. AQSh vitse-prezidentligiga Respublikachilar partiyasidan nomzod Vens Ukrainani tinch yo'l bilan tartibga solish rejasini ma'lum qildi. Uning rejasi harbiy harakatlarni to'xtatish va qurolsizlantirilgan hududni yaratishni nazarda tutadi. Rejaga ko'ra Ukraina suverenitet kafolatini oladi, lekin Rossiya tomonidan bosib olingan hududdan shuningdek NATO a'zoligidan voz kechadi. 2025 yil boshida Fransiya Ukrainadagi yangi havo-yer qurollari bilan jihozlangan ko'p maqsadli Mirage 2 mikrouchlarini topshiradi. Kelgusi yil boshida Fransiya ushbu samolyotlarni modernizatsiya qiladi, shuningdek uchuvchilar va texnikalarni tayyorlaydi. Vengriya Yevropa ittifoqining Ukrainaga AQShdagi prezidentlik saylovlarigacha 35 milliard yevro miqdorida kredit berish haqidagi qarorini blokladi. Trump va Putin 2021 yildan beri kamida 7 marta telefon orqali suhbatlashgan. Bu haqda The Washington Post ma'lum qildi. Nashr bosh muharriri o'rinbosari Bob Woodward o'zining Urush nomli yangi kitobida Trumpning ismi oshkor etilmagan yordamchisiga tayanib shunday yozadi. Uning so'zlariga ko'ra, ikki siyosatchi o'rtasidagi so'nggi suhbat 2024 yilda ham bo'lib o'tgan bo'lishi mumkin. Trump va Putin aynan nima haqida gaplashganligi haqida kitobda yozilmagan. Qo'shma Shtatlarning sobiq prezidenti va AQSh ittifoqchisi bilan urushayotgan avtoritet lider o'rtasidagi muzokaralar. Autor Gate mojarosidan ham yomonroqdir, deya bunga izoh beradi jurnalist. Woodward shuningdek Trump 2020 yilgi pandemiya davrida Putinga AQShning o'zida yetishmayotgan paytda yashirincha koronavirus testlarini yuborganini yozadi. Donald Trumpning idorasi barcha ayblovlarni rad etmoqda. Isroil Damashqning aholisi joylashgan Eron elchixonasi yaqinidagi ko'p qavatli turar joy binosiga havo hujumini uyushtirdi. Isroil ommaviy axborot vositalarining xabar berishicha, hujum natijasida Eron Islom inqilobi qo'riqchilari korpusining yuqori martabali a'zosi yo'q qilingan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, hujum oqibatida kamida 4 kishi halok bo'lgan va bir necha kishi yaralangan, deya xabar bermoqda Al-Hadad telekanali. Al-Mayadan telekanalining xabar berishicha, Isroil maxsus kuchlari texnika kolonnasi bilan Livan janubidagi g'arbiy sektorining Labon hududiga oldinga siljishga uringanida Hizbulloh tomonidan pistirmaga uchragan va raketalar bilan yo'q qilingan. To'g'ridan-to'g'ri efirda yonayotgan harbiy mashinalardan tutun chiqayotgani ko'ringan. Saha Livan janubidagi Hizbullohning yer osti infratuzilmasini vayron qilganini ma'lum qilmoqda. Vengriya bosh vaziri Viktor Orban: "Agar Trump saylovda g'alaba qozonsa, biz bir necha shisha shampan vinosi bilan bayram qilamiz." Zelenskiy ham, Putin ham tinchlikni xohlamaydilar. Chunki ikkalasi ham vaqt ular tomonida ekanligiga ishonishadi, dedi Orban. Yevroparlamentdagi matbuot anjumanida vengriyalik faol Viktor Orbanga hujum qilishga urindi. "Qancha pul evaziga vataningizga xiyonat qildingiz, bosh vazir? Siz uni Putinga sotgansiz, Si Zinpinga sotgansiz", deya baqirdi hujum qilgan odam. Ushbu shaxs xavfsizlik xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Voqeadan so'ng Vengriya bosh vaziri: "O'zimni uydagidek his qilyapman. U yerda bunaqasi har kuni sodir bo'ladi", deb hazil qildi. Elon Muskning fikricha, agar Donald Trump AQShda bo'lib o'tadigan prezidentlik saylovlarida mag'lub bo'lsa, u qamoqda qoladi. "Agar u yutqazsa, meni tugatishadi", dedi Musk jurnalist Tucker Carlsonga bergan intervyusida.